Voy. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'kamsizmisiz? Tuzumisiz? Xudoni o'zi aytib qiziq deganim. Azgina yordamingiz kerak, menga pul berib turing. Okay, ertaga kech payt beraman, berib turing. Sizni ko'rib xursand bo'ldim. Uydingiz yaxshimi? Okay, tuzumisiz? Nechta reysim? Turizm ichida turing. Okay, ertaga kech payt Xudo xolos beraman, okay? Ha, jigaram, tuzumisiz? Turizm? 50 mingdan qo'shib turing, okay? Mana buni ham berib turib qolay, men ertaga sizga kech payt beraman, okay? Bilasizmi, mana qarang, akajon. Rahmat kattakon, joningiz sog' bo'lsin. Doniyor aka, akajon, iltimos, menga vobshe zarilda. Noto'g'ri tushunmayman, akajon, iltimos. Nima bo'ldi? Bo'ldi, bir soat telefonlashamiz, okay? Qanchamasmi, yaxshimiz? Ya boshga chiqdingiz, okay, telefon pul kerak edi menga. Pul ham bek kerak, okay? Men sizdan qarz so'ramayman, o'zim pulimni so'rayman. Hop, bo'ldi, normalni. Yaxshi, okay. Hop, qancha berishim kerak, okay? 450 ming so'm. Mana bu yerda 400 ming, okay? Ertaga qolganini olasiz. Bo'ldi, bo'ldi, akajon. Davom gaplashamiz. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat.